qadriyat deganda nima tushunsa bo'ladi o'zi? Butun dunyoni islom olami boshqardi. Ayol kishilardan foydalanib, e'tiborni jalb qilish. Islom to'laqonli rivojlanishdan to'sadi. Xuddi shu narsani moliyalashtirib beradi. Xuddi kreditga o'xshagan narsa beradi. Albatta, bu faqat islom moliyasi emas bu yerda. Ham marketing qo'shib o'rgatiladi. Biroq bir tushkunlikka tushib qolsam, Qur'onni bilan o'zimni dardimni yuvaman. O'sha nizomni buzsa, bu shoqlamani yo'q qilaman. O'ylayman, ajoyib tempda davom etyapti. Assalomu alaykum, rahmatulloh va barakotuh bizning aziz kuzatuvchilarimiz. Mana 100-100 loyihamizning navbatdagi soni sizning, demak, qarshingizda. Azizlarimiz, biz turli xil soha vakillari, turli xil insonlar bilan 100-100 loyihamizda maxsus intervyular yurgazib boramiz. Bugun esa Murshid Academy asoschisi, siz ham taniydigan inson, sababi juda ham ko'plab o'ziga yarasha bir mavzularni qadriyatli SMM shu kabi odamlarga manzur bo'ladigan mavzularni olib chiqqan akamiz, ustoz sifatida bilsak bo'ladi, Elyorbek aka, Erkinbek. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Avvalambor sizlarga tashrif uchun rahmat aytamiz sizlarga ham. Alloh taolo muborak qilsin bu boshlagan loyihalarni. Xo'p, ismim Elyorbek, hozir ta'kidlab o'tganingizdek, avvalambor bizni bu loyihaga taklif qilganingizdan xursand bo'ldik, chunki maqsad, oliy maqsadimiz baribir o'sha loyihalaringiz orqali, umuman hammaning loyihasi orqali biz har bir ishda yaxshilikni umid qilamiz albatta. Va bu ishning orqada ham Alloh xolosa yaxshilik bor degan umidimiz bor. Rahmat Elyorbek aka. Biz hozir Elyorbek aka bilan Murshid Akademiyaning ichini aylanib chiqdik. Bu yerda o'sha marketing bo'yicha qolaversa arab tili kurslari mavjud va inshaalloh sizlarga alohida videorolikni ham taqdim etamiz. Umuman olganda Elyorbek aka bizning loyihamiz har bir soha vakillaridan hayotiy tajribalar aytaylik, o'z tajribalarini ulashishni biz istaymiz. Bizni iltimosimizni rad etmaganingiz uchun sizga ham katta rahmat. Sizlarga ham rahmat. Rahmat. Ijtimoiy tarmoqlarda sizni foydali va ilmga yo'naltirilgan videolaringizni ko'ramiz. Shu bilan birgalikda o'zi aslida Elyorbek akaning ilmiy o'sishlariga, shaxsiy rivojlanishiga, endi zamonaviy til bilan aytganda shu darajaga kelishlariga nimalar yoki kimlar sabab bo'lgan? O'zim asli boshdan to'xtaladigan bo'lsak, asli andijonlikman o'zi. Andijonda maktabni bitirgach, o'zi bir maqsad qilib yurardik. Aynan o'sha axborot texnologiyalariga o'qishga kirish, ya'ni kollejga o'qishga kirishga niyat qilib yurardik, nasib bo'lmadi. Keyinchalik bir akademiya, yo'qda o'zimizdagi andijondagi akademiyaga kirdik. O'tib bitirgandan keyin bu yoqlarga, ya'ni o'sha diniy sohaga qiziqqanligimiz sababli madrasaga o'qishga kirdik, madrasani o'qidik, mana shu Toshkent shahar Ko'kalosh madrasasida o'qidik. Bu yerda bitirgandan keyin umumiy ma'noda endi bizni faoliyatimiz baribir o'zi yoshlikdan bu IT sohasiga qiziqib borardim. Yoshligimdan shu qiziqish bor edi. Keyinchalik bu ham bir kasb sifatida, yo'nalish sifatida o'zimizga alohida bir kasb sifatida oldik. Birinchi navbatda media orqali kirib keldik bu narsaga, ya'ni bu sohaga. Avvalambor o'sha o'zimizni masjidimizni mavizalarini, umuman foydali kontentlarini rivojlantirishlikka harakat qildikda va media jamoat tuzdik shuning orqasidan. Shu orqali sekin-sekin bu sohaga to'laqonli kirishni boshladik. Bu taqriban 2019-yillardan boshlandi bu narsa. Sekin-sekin kirib borishni boshladik va shu paytgacha sekin-sekin bu nimamizni, g'oyalarimizni rivojlantirishga harakat qildik. Hozir alhamdulillah mana hozir sizlar tashrif buyurgan o'quv markazimiz bitta loyihamiz. Hozir ayni damda yana bitta loyihamiz bor. Ya'ni marketing jamoamiz bor, alohida yana bir jamoa tashkil qilganmiz xudo xolos. Hozir yana bir nechta loyihalarimiz turibdi hali. Start qilib turgan. Bu demak hali hamruchadan patraga azizlarimiz. Hozir mana o'sha aytaylik, yoshligingizdan shu sohaga qiziqib kelgan haqida ta'kidladingiz. Va Shavkat Hasan akamizdan so'raganlarimda ular yoshligimda futbolchi bo'laman deb niyat qilganman, o'ylaganman deganlarda sizda ham aynan shu IT bo'yicha ketaman, media bo'yicha ketaman degan fikr bo'lganmi? Xo'p, biz u paytlarda endi yosh bo'lganligimiz uchun aynan u paytlarda bunaqa sohaga qiziqish degan narsa
yoshlikdan bo'lmagan, tabiiyki maktabni bitirgandan keyingi davrda o'sha boshlangan bu sohaga qiziqishlik. Endi bizning paytlarimizda 11 sınıf bo'lmasa 9 sınıfgacha bo'lardi. O'sha 9 sınıfni bitirgandan keyin IT-ga qiziqish boshlangan. Ya'ni o'sha davrdan boshlab bu taqriban 16 yoshimga to'g'ri keladi. Shu paytlardan boshlab keyin undan oldingi paytlarda biz endi bir narsani orzu qilib ko'rmagan ekanmiz, nima bo'laman, boshqa bo'laman degan narsani. Lekin asosiy narsa keyinchalik boshlangan, ya'ni fikrlashni o'rganganimizdan keyin. Baribir boshida nimadir o'ylaysiz, bir nechta kasb egasi bo'laman deysiz, lekin baribir keyinchalik haligi fikrlashni o'rganganingizdan keyin bir sohaga qattiqroq kirishar ekansiz. Tushunarli, ajoyib. Mana Murshid aka meni demak ochilishiga nima sabab bo'ldi? Xo'p. Biz o'zi inson jamoasida ishlab yurgan edik, ya'ni o'zi bir orzuim bo'lardi, o'quv markaz tashkil qilishlik orzuim bo'lardi. Faqat o'quv markazda bizni qiynab borayotgan bir dard bor edi. Asosan bizda hozir o'quv markazimizda arab tili bo'lish bilan birgalikda asosiy fokusimiz arab tili emas baribir. Bizda asosiy narsa hozir ta'kidlab o'tganingizdek qadriyat degan narsani oldin surganmiz va murshidni nomlanishlikda ham shu narsaga ro'baro qilganmiz. Ya'ni murshid degani o'zi aslida arabchadan olingan bo'lgan. Arabchadan olingan bo'lib, to'g'ri yo'lga boshlovchi degani aslida. Bizning oliy maqsadimiz bu yerga kelgan talabalarni nafaqat ta'lim, balki tarbiyasiga ham e'tiborli bo'lamiz va o'sha tarbiyasi orqali bu ta'lim tizimi faqatgina ya'ni tizimni o'zi bilan emas, balki tarbiya bilan bo'ladigan bo'lsa, kelajakda bolani o'sishligida nimadir to'sqinlik bo'lmaydi-da, ya'ni o'zini ta'limi bilan tarbiyasi bilan intilishga harakat qiladi. Shuning uchun biz murshid qadriyatli ta'lim sari deganmiz, ya'ni qadriyatlar asosida o'sishlikni maqsad qilganmiz va eng katta og'rig'imiz bizda marketing sohasida ishlab yurgan do'stlarimiz yoki ukalarimiz, akalarimizdagi ba'zi bir holatlarni kuzatganmiz. Juda ham zo'r rivojlanishlik bor, gap bo'lishi mumkin emas. Ammo lekin ba'zi o'rinlarda hali loyihalarni to'g'ri yoki noto'g'riligiga e'tibor qaratmasdan loyihalarni boshqarayotgan kishilarga e'tibor qaratganmiz. Shu narsa bizni ichimizdan chiqqan va bir o'quv markazi tashkil qilib, shu narsani davom ettirsak, ya'ni oliy maqsadimiz marketingni qadriyatlar asosida o'rgatishlik, ya'ni islom moliyasi asosida o'rgatish degan narsani qilganmiz. Oliy maqsad shu bo'lgan o'zi aslida o'quv markazi ochishlikdan. Bu oldindan bo'lib kelgan g'oya emas, keyinchalik paydo bo'lgan g'oya hisoblanadi. Chunki o'sha sohani ichiga kirib, marketing sohasi ichiga kirgandan keyin bunaqa narsani ko'rganimizdan keyin shu o'quv markazi shu narsani tashkil qilsak degan narsani orzu qilganmiz. Ayni damda shu maqsadda ochilgan. Asosiy fokusimiz shu qadriyat masalasi asosiy narsa. Demak, oliy maqsad shu ta'lim muassasasini o'quv markazi oliy maqsadi shu qaysi sizda o'qiyotgan qaysi sohada bo'lishidan qat'iy nazar qadriyatli islom moliyasiga asoslangan holatda bo'lishiga. Endi hozir ko'pchilikda savol tug'iladi. Qadriyat masalasini ba'zilar biladi, ba'zilar bilmaydi. O'sha qadriyat deganda nimani tushunsa bo'ladi o'zi? Xo'p, endi umumiy ma'noda qadriyat deganda har bir insonning o'zini qadriyatini nazarda tutsangiz ham bo'ladi. Misol uchun olaylik, bir odamda o'zini doimiy urf-odati borda, bir narsaga nimadir narsani yomon ko'radi, nimadir narsani yaxshi ko'radi. Umumiy ma'noda olsangiz, bu ham uning qadriyati aslida. Aslida uning qadriyati, lekin biz asosiy ma'nodagi qadriyatni bu har bir shaxsning qadriyati nazarda tutmaganmiz, balki musulmon odamning o'zining qadriyati qanaqa bo'lishi kerak degan narsani nazarda tutganmiz. Biz musulmonchilik nuqtai nazaridan o'ylaganmiz bu narsani. Ya'ni qadriyatdan asosiy maqsad islom moliyasi bizda. Asosiy oliy maqsad qadriyatdan islom moliyasi. Islom moliyasini o'rgatishlik asosiy narsa, qadriyat shu. Yaqinda biz ham bir reklama chiqarganimizda qadriyatli marketing degan narsani chiqarganimizda SMM deb chiqarganimizda reklamada ba'zi bir marketologlardan kommentariyada savollarni o'qib qoldim. O'sha narsada qadriyat deganda nimani nazarda tutdingiz deb savol beribdilar. Marketolog, katta marketolog. Va men u kishining bu savollarini to'g'ri tushundim. Sababi nimaga? Chunki har bir insonning o'zini qadriyati bo'ladi deb yondashildi. Va u yerda biz qisqa bo'lganda javob berishga harakat qildikki, biz qadriyatdan oliy maqsadimiz islom moliyasi deb nazarda tutganmiz deb qo'ydik. Shu narsani yozdik. Chunki biz uni hozir aylantirib, u yoqdan bu yoqdan gapirsak, u qadriyatni baribir tushuntirib bera olmayapsiz degan savolni berish mumkin bo'ladi. Shuning uchun biz
U savolini to'laqonli kesdikda islom moliyasi asosiy qadriyatdan maqsad deb javob berdik. Va shu yo'sinda har bir savol beruvchilarga shu narsani javobini beryapmiz. Ajoyib. Juda go'zal. Demak, o'ylayman ajoyib tempda davom etyapti. Mana hozir shu marketing haqida gap boradi. Men afsuski, o'zingiz aytganingizdek, ayrim yoshlar sohani egallagandan so'ng u narsani islomga to'g'ri keladimi, yo'qmi, hamma ham e'tibor berib filtrlab buyurtmani olmaydi. Va o'z-o'zidan turli xil reklamalar, marketing instrumentlarida aytaylik, ayol kishilardan foydalanib e'tiborni jalb qilish, sotuvlarni oshirishga bo'lgan noto'g'ri harakatlar bo'ladi-da. Shunda marketingda qandaydir bir o'sha ayol kishidan foydalanmasdan turib yoki yolg'on ishlatmasdan turib o'sha reklama chiqarish, marketingdan foydalanish qiyinmi shunchalik? Aslida qiyin emas. Bunda o'ylab qaraydigan bo'lsangiz, sizga bir ozgina tarixga qaytamiz. Unaqa ko'p qaytmaymiz tarixga, ozgina tarixga qaytib o'tamiz. Umumiy ma'noda olib qaraydigan bo'lsangiz, birinchi jahon urushigacha bo'lgan davrni olaylik. Payg'ambarimiz alayhissalomdan keyingi davrlarni olaylik. Undan keyingi davrlar, ya'ni o'sha xalifalik tugatilgandan keyin to'laqonli islom mamlakatlari podshohlik, ya'ni saltanatga nima bo'lib ketdi? O'zgarib ketdi. Birinchi o'sha Umaviylar, Abbosiylar, ulardan keyingi davrlar, olaylik Mamlukiylar davrlari bo'ldi. Keyin Saljuqiylar, Usmoniylarning davrlari. O'sha davrlarni hammasini nazar soladigan bo'lsangiz, o'sha davrlarda butun dunyoni islom olami boshqardi. Mashalloh. Islom olami boshqardi. Ularni bu darajada bo'lib turishligiga nima sabab bo'lib keldi? Ya'ni desiz, hammasida adolat va o'sha o'zlarini islom shariatiga muvofiq adolat bilan boshqarganligi bo'lib keldi. Hammasida oliy maqsad shu bo'lgan. Misol uchun olaylik, Usmoniylarni nazar tutadigan bo'lsak, eng ko'p davr surgan mamlakatlardan bittasi hisoblanadi, ya'ni Usmoniylar. Taqriban shu 600 yil taqriban davr surdi Usmoniylar davri. To'g'ri, o'rtada ma'lum bir podshohlari keldi, o'ziga yarasha zolimlik bo'ldi, boshqa bo'ldi, har xil holat bo'ldi, lekin baribir oliy maqsad adolat ustiga qurilganligi uchun shu davrgacha yetib keldi oxir. Va birinchi jahon urushigacha bo'lgan davrda butun rivojlanishlik islom olamida bo'ldi. Hattoki mana sizga bitta misol qilib aytamiz. Andalusiya, hozirgi Ispaniya davlatini oladigan bo'lsangiz, Andalusiya fath bo'lgan vaqtida u yoqqa musulmonlar birinchi navbatda rivojlanishni olib kirdi u yoqqa. Dunyodagi eng mashhur zaytun qayerda deb savol bersa, hozirgi kunda Ispaniya va Italiyaniki deydi. Aslida bu zaytunlarni kim olib kirdi u yoqqa? Aslida bu zaytunlarni musulmonlar olib kirdi u yoqqa. Uni iqlimi go'zalligi va yaxshi sharoit bo'lganligi uchun u yoqqa olib kirildi. Va o'sha zaytunlar rivojlanib hozirgacha o'sha zaytundan Ispaniya juda katta daromad ko'radi hozirgi davrgacha. Aslida buni musulmonlar qildi. Va o'sha keyinchalik salpchilar hujumi bo'lib, yana musulmonlar qirg'inbarot bo'ldi va o'sha yerda ularni, ya'ni g'arb olimlarini birlari aytadiki, biz o'sha Ispaniyaga kirib borganimizda biz u yerdagi rivojlanishdi deydi. Musulmonlarning rivojlanishini aytayapti. U yerdagi rivojlanishlikni boshqa mamlakat, yon atrofdagi g'arbga kiradi-ku ular, g'arb mamlakatlaridan Yevropaga kiradi-ku. U boshqa yonidagi qo'shni mamlakatlardan ko'ra 200 yil oldinga o'tib ketganini ko'rding rivojlanishda deydi. 200 yil. 200 yil oldinga o'tib ketgan. Bu juda katta natija. Nimani evaziga? Musulmonlarni o'sha o'zini rivojlanishini evaziga bo'lganda hamma narsa. Albatta bu shariat qonunlariga asoslangan bo'lgan. Va ba'zilar shunaqa tushuncha bor, islom to'laqonli rivojlanishdan to'sadi deydi. Bu mutlaq xato fikr. Hozirgina mana sizga ham hozir ko'rsatdim. Xonalarimizni nomlab chiqqanmiz, Buxoriylar, Xorazmiylar yoki bo'lmasa Zamaxshariylarni nomlab chiqqanmiz. Misol qilib aytamizki, o'sha Zamaxshariy deb nomlaganmiz bir xonamizni, marketing xonamiz bor. Imom Zamaxshariy 0 degan sifrni tashkil qilganlar. Raqamlar 1dan 9 gacha bo'lgan. Va dunyo o'sha 0 ni kashf qila olmagan. G'arb olimlari ham hech qaysi 0 ni kashf qila olmagan. Lekin Imom Xorazmiy 0 ni kashf qildilar va butun texnologiyalarga nimani ustunlik qo'yib berdilar. Mana hozir siz bilan suhbat qilyapmiz, qo'lingizdagi telefon apparatingiz hammasi o'sha 0 orqasidan kirib kelgan narsa.
Agar nol bo'lmaganda edi, rivojlanish texnologiya bo'lmasdi deydi ulamolar. Demak, Imom Xorazmiy oddiy misolini aytamiz-da. Demakki, musulmonlarni buna qilib, ya'ni siz aytgandek, o'ta darajada noto'g'ri talqinlar bilan rivojlanishligiga hech qanaqa nima yo'q. Ya'ni rivojlanib olmayman degan tushuncha bo'lish kerak emas. Albatta, qonunlarni, shariat qonunlariga muvofiq agar qilinadigan bo'lsa, doim rivojlanish bo'ladi. Bu siz aytgandek bir narsada to'xtab qolishlik bo'lib qoladi. Bo'lmasam, ya'ni uni qilmasam bo'lmaydi-da degan fikr oxirim odamni bora-bora tanazzulga olib keladi. Va ba'zi o'rinlarda ba'zi mamlakatlar o'sha o'zlarini tanazzulini yopishlik maqsadida shariat qonunlariga bo'ysunishga majbur bo'lgan. Ba'zi mamlakatlar rivojlanishi uchun shu darajada bo'lgan. Misol qilib aytaylik, g'arb mamlakatlarida ba'zan misol olaylik, mana yaqinda pandemiyadan chiqdik hammamiz bilasizmi? Payg'ambar alayhissalomning o'sha hadislari bor, qo'l yuvishlik haqidagi hadislarida. O'sha hadislarni butun Yevropa mamlakatlariga osib tashadi. Qo'lingni mamdaqa qilib yuvasan deb har bittasini. Vaholanki uni rasululloh 14 asr oldin o'rgatib ketganlar. Meditsina uni tasdiqladi xolos. Tasdiqlab berdi xolos uni. Haqiqatan bu narsa to'g'ri ekan degan narsa. Demak, olimlarimiz qilib ketgan ishlarni biz davom ettirsak, hech qachon rivojlanishdan to'xtamaydi, balki yana ham o'sish boshlanadi. Endi hali moliyada ham 3 xil nazariya bor-da. Kapitalizm nazariyasi bor, sotsializm nazariyasi bor, islom moliyasi bor-da. Islom moliyasi, islom nazariyasi. Kapitalizm nazariyasi nimani ustiga quriladi? Kapitalizm nazariyasi shunaqaki, mol dunyoni haqiqiy egasi menman deydi. Va xohlaganimcha tasarruf qilaman deydi. Va xohlaganimga beraman, xohlaganimdan olaman deydi. Va bu meniki, men shaxsiy nimam deydi. Kapitalizm nazariyasi. Sotsializm nazariyasi esa mol dunyoning barchasi nimaniki? Mamlakatniki deydi, davlatniki deydi va uni xohlagancha tasarruf qiladi. Islom moliyasi esa aytadiki, mol dunyo Allohniki deydi. Va uni tasarrufini Alloh taolo vaqtinchalik bandaga berdi deydi. Va o'sha tasarrufni Alloh taolo o'rgatgan qonunlarga ko'ra qilsang, seni boyligini yana ko'paytirib qo'yaman dedi. Ya'ni beradigan berayotganimni yana ham ko'paytirib beraman, nima dedi? Faqirlarga sadaqa qilasan, o'qilasan, buqilasan deb o'rgatdi hammasini dedi. Aslida bu yuqoridagi ikkita nazariya va ikkita nazariyani islom moliyasi butun va tamomila uni yo'qqa chiqaradi aslida. Chunki islom moliyasi bo'yicha agar siz ozgina kiradigan bo'lsangiz, nihoyatki shuncha nazariya turib biz haligacha nima uchun kapitalizm sistemasini da yurimiz haligacha. Shuncha naqamiz bor ekan-ku deysiz. Hali kirib borsiz aslida. Aslida shu narsa endi rivojlanishlik bu g'arbon usul bilan bo'ladigan bo'lsa, albatta shariat bir narsani, ya'ni umuman olganda bu siz rivojlanib bo'lmaydi deyishlik noto'g'ri hisoblanadi. Bu bo'ladi, faqat har bir ishni muqobili bo'ladi, shuni unutish kerak emas-da. Har bir ishni muqobili bo'ladi. Olaylik, sizda bir narsa mumkin emasmi? Demak, uni orqasida muqobili bor. O'sha muqobilini topsangiz, xuddi shunga o'xshash bir muqobil bo'ladi. Ya'ni muqobil degani qarama-qarshida yana xuddi shunaqa narsa bitta turadi. O'sha narsa to'g'ri narsa bo'ladi. Uni qilishga harakat qilish kerak. Reklama uslubidan ham foydalanganda shunaqa qilib harakat qilish kerak. Ha, demak o'sha muqobil, ya'ni variantlarimiz bor. Shunaqa. Faqat sal izlanish kerak. Izlanish kerak shunaqa. Ajoyib. Yana shu joyida bitta narsani so'ramoqchiman-da. Mana masalan, boyagi savolni davomi sifatida bu. Masalan, noto'g'ri bir narsani reklama qilib topgan pulni barakasi bilan to'g'ri o'sha islomiy moliyaga to'g'ri keladigan narsani orqasidan topilgan pulda ham bir baribir farqi bo'lsa kerak deb o'ylayapman-da. Bunaqa. O'zi bizni ustozlar aytardiki, bolamdirda shu harom topiladigan pul 10 so'm topmaginda, haloldan 1 so'm topgin baraka bo'ladi dedilar-da. Shu 10 so'm emasda 1 so'm topishga harakat qiling. Lekin o'sha 1 so'mingizni Xudo baraka berib qo'yadi-da. 10 so'm topmang mayli, 1 so'm toping, lekin barakali bo'lsin. Aslida o'sha muqobili har bir narsa, masalan sudxo'rlikning muqobili bor. Xuddi shu islom insonlarni moliyalashtirish uchun islom moliyasida tizimlar bor. Bittasi sherikchilik bo'lsa, bittasi muzoraba. Ya'ni bittasi murobaha degan savdolar bor. U islom moliyasi nimani moliyalashtirib beradi insonni o'zini. Shundoq bir odamning g'oyasi bo'lsa-yu, u borib kredit olish shart emas. Xuddi shu narsani moliyalashtirib beradi islom moliyasi. Xuddi kreditga o'xshagan narsa beradi. Sudxo'rlik ko'rinishida bo'ladi, lekin u sudxo'rlik emas. Halol. Halol yo'li bor. Xuddi shuni tizimlashtirib beradi.
yo sherikchilik bo'ladi, yo muzora bo'ladi, yo murobaha savdosi bo'ladi. Uchala ko'rinishda turdan bittasi bo'ladi, bitimlardan bittasi bo'ladi. Bu moliyalashtirishlik. Asosan hozir dunyo banklari, islom moliya banklari shu 3 ta tizimdan foydalanadi asosan. Moliyalashtirishda. Muqobil. Demak, har bir narsa muqobili bor demoqchiman. Izlanish kerak azgina. Mana bu suhbatni ko'rgan odamda savol tug'iladi. Murshid aka demaydi, islom moliyasi o'rgatiladimi degan savol bo'ladi. İslam maliyası o'rgatamiz, İslam maliyasını o'rgatamiz. O biz İslam maliyasını asosiy tizimini ikkita kişiler uchun qilganmiz. Birinchisi yangi startup boshlamoqchi bo'layotganlar uchun. G'oyasi bor, hali boshlamadi. Startupni endi boshlash arafasida turganlar uchun. Nimaga? Chunki biz u yerda tizimlashtirishni ham o'rgatamiz. Ya'ni ishchilar bilan qanaqa ishlash kerak, qanaqa haqlari bor, huquqlari bor. İcara shartnomalari, qanaqa bo'lishi kerak yoki mijoz bilan ishlaganda qanday shartnomalar qilish kerak. Ularni islom moliyasida biz muvofiq o'rgatib boramiz bu narsani. Bu bittasi startaplar uchun. Yana bittasi ayni damda ishlab turgan tadbirkorlar uchun qilganmiz bu narsani. Demoqchimizki, faqat tadbirkorlar uchun emas, balki yoshlarimiz kelsa, ayni damda startapga harakat qilmoqchi bo'layotgan yoshlarimiz bo'lsa ham biz ularni ham o'qitishlikni orzu qilganmiz, niyat qilganmiz. Albatta, bu faqat islom moliyasi emas bu yerda. Ham marketing qo'shib o'rgatiladimiz. Shu narsa. Juda ham inshaalloh manfaatli bo'lsa kerak, sababi ham marketing bilan o'sha islom moliyasini uyg'unlashtirib o'rganilsa. Kim? Mana savol tug'iladi. Boya so'raganimda mana din xizmatlaridan boshqa bir ishlardan, ya'ni bir 6 ta proyektni men tushunganim bo'yicha bo'ldi-da, qanday qilib bu ishlarga ulgurasiz? Endi boshida tabii birinchi ochgan proyektimiz o'sha inson marketing bo'lgan. Va buni to o'sha xatolardan xoli bo'lganimizgacha azgina yillar vaqt ketar kerak bo'ldi. Va bu xatolarni to'g'rilab, tizimlashtirib olib, ikkinchi bosqichga, ya'ni ikkinchi yana bir proyekt qilishga harakat qildik. Va uni ham to oyoqqa turgungacha, uni tizimlashtirgungacha vaqt ketay kerak bo'ladi. Birdaniga hech narsani tizimlashtira olmaysiz, birdaniga vaqt kerak bo'ladi. Sekin-sekin o'tiladi. Keyingi bosqichma-bosqich qilib bordik bu narsalarni, birdaniga emas, bosqichma-bosqich qilib bordik. Ayni damda hozirgi kunda o'sha bosqichlarni birida turmiz haligacha. Bosqichma-bosqich chiqib ketyapmiz. Bu ikkinchi Murshid Academy degan proyektimiz. Undan tashqari yana bitta alohida yaqinda proyekt qildi yana bir bu asosan veb-sayt bilan ishlanadi. Biz u proyektimiz sal boshqacharoq proyekt. Faqat veb-sayt emas bu yerda. Biz kompaniyalarni, katta-katta kompaniyalarni dasturlashdagi xatolarni olib chiqamiz ularga. Misol olaylik, siz biron bir mahsulot sotib olmoqchisiz. Tabiiyki, predlojeniya orqali sotib olmoqchisiz. Predlojeniyaga kirdingiz. Kirganingizda sizni haligi A tochkadan B tochkagacha degan tushunchani oladigan bo'lsak, sizni birdan yo borib qo'yadigan nimangiz bo'ladi. U odatda u haligi dastavkalar bo'ladi. Birdaniga shunda bosasiz, tanlaysiz, avtomatikka olib qo'yasiz yoki qo'ng'iroq qilasiz, birdaniga olib kelib beradi sizga. Endi ba'zilari borda o'ziga yoqqanini tanlaydi, boshqa qiladi, predlojeniya orqali qilmoqchi. O'sha predlojeniyada bosqichma-bosqich qilinadigani bor. Ba'zi predlojeniyalarga kirsangiz, kirganingizda tanlaganingizdan keyin yana orqaga nazar qilasiz. Keyin yana boshqatdan yana menyuga kirib yana qilib chiqasiz. Va mana shu narsani biz katta-katta kompaniyalarda ham kuzatdik bu xatolarni. Va o'sha do'stimiz ukamiz o'sha Ismoiljon bilan taklif bilan chiqdilar, shu narsani qilaylik dedilar va hozir yangi proyekt boshlaganmiz. Yana bitta o'sha aynan veb-saytga aloqador va predlojeniyalarga, ya'ni mobil predlojeniyalarga aloqador bo'lgan nima? Oliy maqsadimiz bizni ularning xatosini topish emas, balki iste'molchilarga to'g'ri xizmat ko'rsatishdi. Yordamini berishlik asosiy. Yechim berish ekan. Shunaqa asosiy yechim berish. Ajoyib. Mana har bir insonni faoliyatida, hayotida tajribalar orttiradi. Kimdir xatosidan, kimdir ko'rib tajriba orttiradi. Sizning ham shaxsan bir hayotingizda bir katta bir dars bo'lgan bir holatlar bo'lganmi? Xo'p, mana eng katta darsim bir holat bo'lgan. Men oldin ishonuvchan bo'lganman. Kimga bo'lsa ishonib ketaverardim oldin. Bu meni eng katta xatoim bo'ldi. Tushkunlikka tushib qoldim o'rtada buni orqasidan. Tushdik, aldandik, boshqa bo'ldik. Har xil vaziyat bo'ldi. Oxiri menga dalda bergan nima bo'ldi? Bir Alloh taoloni hakim zotligidan-da biron bir tushkunlikka tushib qolsam, Qur'onni bilan o'zimni dardimni yangilayman, nima qilaman-da, yuvaman.
Qur'on ochaman. Chunki Alloh Qur'oni Karimda ala bi zikrillahi tatma'innul qulub degan oyat bor-da. Ya'ni zikr Allohning zikri bilan qalbi orom topmaydimi deydi. Shu oyatga muvofiq doim Qur'on ochsam, aynan meni mavzuimga aloqador bo'lgan joy chiqib keladi. Qur'on xohlagan joyim bitta ochaman-da, o'sha yerdan o'qib ketaman. O'qiganimda o'sha joyda aynan meni mavzuim chiqib keladi. Ya'ni qayg'urma, chek, nima qilmagin, Alloh taolo sen bilan birga degan bir mavzular chiqib keladi va qalbim xotirjam bo'ladi. Xuddi shunaqa holatlardan bir kun Yusuf surasini o'qidim. Yusuf surasida Alloh taolo Yusuf alayhisalomning tilidan voqeani qissa qilib beradi. Alloh taolo aytadiki, Yusuf alayhisalom tush ko'radilar. O'sha tushida aytadiki, inni ra'sa'id billahi inni ra'aytu 11 kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin degan oyat keldi. Yusuf alayhisalom aytadilar ki, men 11 yulduz, quyosh va oyni menga sajda qilib turganimni ko'rdim ey dadajon deb Yaqub alayhisalomga buni aytadi voqea. Borganlarda otalari aytadiki, sal xavotir oladilar-da otalar. Ya bunayya la taqusus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kayda. Ey bolam dedi, bu tushingizni tashqaridagi u ko'chadagi do'stlaringizga, yo o'rtoqlaringizga, yoki bo'lmasa begonalarga aytib qo'ying demaydi. Bolam bu tushlaringizni aka-ukalaringizga aytib qo'ymang deydi. O'zingizga yaqin birodarlaringizga, ya'ni siz bilan birga tug'ishgan, bir otadan bo'lgan, bir onadan bo'lgan akalaringizga, ukalaringizga aytib qo'ymang deydi. Ular sizga xiyla qiladi va ular siz bilmagan holatda o'zlari xiyla qilib qo'yadi va holanki shayton insonning dushmanidir deydi. O'rtasiga vasvasa soladi. Ushbu oyat tafsirini o'qidim keyin. Tafsirda nima deyilgan ekan desam, Alloh taolo bu yerda ajoyib bir darsni bergan ekan. Qanaqa dars desiz, shuncha yil o'sha Yusuf surasini o'qiganmiz, bilganmiz. Lekin Alloh taolo Alloh taolo alim zotda, Allohning ilmi cheksiz tugamaydigan narsada insonga o'sha ilmidan beraverar ekan-da. O'sha yerda bir voqea menga juda qattiq ta'sir qildiki, hech kimga ikkita narsaga amin bo'lmang. Hech qachon hech kimga ishonmang va hech qachon hech kimga suyanmang degan narsa menga keldi. Chunki Yusuf alayhisalomga otalari aytdiki, akalaringa aytib qo'ymagin dedi. Akalari nima qildi oxiri? Aytib qo'ydi, borib quduqqa tashlab ketdi. Ha? Xiyonat qildi akalari. Mana o'sha joyda men hech qachon hech kimga suyanmayman va hech qachon hech kimga ishonmayman degan narsani o'zimga oldim ustun. Eng katta mening hayotimdagi xatoim shu bo'lgan va bu xatoni qayta takrorlamayman deb va'da berganman. Shuning uchun biron bir ishchi olsam ham unga ishonib suyanib qolmayman. Uni vazifasini o'zim o'rganaman. O'rganib qo'yaman-da, keyin unga vazifa topshiraman. O'rganmagan ungacha vazifa topshiraman. Hozir mana o'sha inson marketing agentligimizda to'liqonli bilmasam-da, vazifalarini bilaman. Masalan, uchun dizayner bo'lib ko'rdim o'rtada, operator bo'ldim, montajyor bo'ldim o'rtada. Undan tashqari, xodim sifatida o'zim ishchilarni boshqarib ko'rdim, qanaqa bo'lar ekan deb. Marketing, marketolog bo'lib ko'rdim, targeting qildim, targetolog bo'lib ko'rdim. Hamma sohaga kirib chiqdim-da, o'rganib oldim hammasini. O'rganib, endi hozir xodimlarni boshqarishlik qiyin bo'lmaydi. Ertaga u ketib qolsa, o'rniga xuddi shunday xodim olib kelishlikda men biron bir odamni chaqirib, uni haliga suhbat jarayonida o'zim suhbat qilib olaveraman ishchilarni. Ya'ni mana o'sha narsa menga qattiq dars bo'lgan. Shuning uchun bir marta kuyganman jamoa masalasida, juda qattiq kuyganman. Yarim yil tashlab ketib qolishdi mana. O'shunda tushib qolganman tushkunlikka. O'shunda endi ishimizga pul tikkanmiz, boshqa qilganmiz. Ko'chadan qarz bo'lib qolasiz, boshqa bo'lasiz. O'sha narsani evaziga biz oxiri shu oyat turib boromiga chiqib qoldi. Shundan keyin hech qachon hech kimga ishonmayman, suyanmayman degan va'dani berganman. Mana o'sha baribir 3-4 ta odamni bir jamoa qilib ishlatib, ularga bir oylik chiqarib ishlash shu zo'r katta mas'uliyatda. Mijoz bilan ishlash yana bir alohida bir mas'uliyatda. O'sha hozirgi kunda ishlayotganda mijozlarda qanday turlariga ko'proq e'tibor berasiz? Xo'p, mijozlarni eng asosiy narsasi bizda, agar marketing sohasiga nazar soladigan bo'lsak, mijozlarni ishlaydigan, biz bilan ishlashi mumkin bo'lgan mijozlarni tahlil qilamiz biz birinchi navbatda. Birinchi ishini surishtiramiz. Ishi, xo'p, ishi bizga ma'qul bo'ldi. Endi agar u xizmat ko'rsatuvchi kompaniya bo'ladigan bo'lsa, uni haliga yolg'onlari, boshqalarga e'tibor qaratamiz baribir. Chunki biz o'sha narsaga sherik bo'lib qolmaymiz deymiz. Va keyin yana bitta narsa bor. Ularni birinchi o'rganib chiqamiz. Yaxshilab o'rganganimizdan keyin bizga ma'qul bo'lsa va biz o'zimizni ularga qadriyatimizni
aytamiz. Qo'yamiz o'rtaga. Men nizom tuzib chiqqanman, mijozlar bilan ishlash uchun nizom bor alohida. O'sha nizomga qo'l qo'ydirib olaman. O'tdi yozilgan, masalan uchun siz bizga mana buni narsalarda ta'minotimizni qilishingiz kerak yoki olaylik, mana bu masalada bizga operatorni doimiy joriy qilib berishingiz kerak yoki bo'lmasa mijozlar bilan ishlash jarayonida mahsulotingizni yolg'on gapirmasdan sotishingiz kerak. Shunaqa narsalarni biz nizom qilib chiqqanmiz, o'sha nizomga qo'l qo'ydirib olaman oxirida. Qo'l qo'ydiramanda ertaga bu bizning talabimiz va uning talabini ham yozib chiqqanmiz. Biz sizga mana bunday vazifalarni bajarib beramiz, mana muammolarimiz vazifamiz. Obodi mana bitta mana qonunolikka yo'l qo'ysak, mana o'sha narsani biz o'zimiz talofatini o'zimiz qoplaymiz. Mana bunday narsalar deb yozib nizom qilib chiqqanman alohida. Va o'sha nizomga qo'l qo'ydiramanda, o'sha nizomni buzsa biz shartnomani bekor qilamiz ularni. To'xtatamiz hamma narsani. Bizning eng asosiy oliy maqsadimiz o'sha nimamizni ham agentligimizni inson deb nomlaganmiz. Bu inson deb nomlashim sabab oyatdan va hadisdan yondashganmiz inson deb nomlashlikda. O'zi hamma nimalarimizni, proyektlarimizni hammasini oliy maqsadlarga ko'ra nomlaymiz o'zi. Bu nom jarayondonligi biz uchun muhim emas. Nom jarayondan chiqsin degan narsa muhim emas bizga. Oliy maqsad ko'rsatib bera olaylik shu nomda degan narsani o'rtaga qo'yganmiz. Shuning uchun ya'ni murshid deb nomlashimiz, uni inson deb nomlashimiz. Hozir yangi proyektimiz hozir taklif berdim bolalarga. Yangi proyektimizni Soniya deb nomlaylik dedik. Soniya degani hali sanoat deymiz-ku. Sanoatchi kim bo'ladi? Odatda yo'q narsani tashkil qilib, kashf qilib bir narsa ishlab chiqarib chiqarib beruvchi odamni Soniya deydi-da. Sanoat, ya'ni ishlab chiqaruvchi deganda aslida. Shunga nom bilan nomlaylik dedik. Taklif berdim bolalarga ko'rishyapti albatta. Insonni ham nomlashimizdan sabab Alloh Qur'oni Karimda aytadiki, yer osmonlarni hammasini insonlarga bo'ysundirib qo'ydim deydi Alloh taolo. Nima uchun desa ularni xizmatini qilish uchun. Illo bitta narsani Alloh insondan talab qildi. Nima desa, menga qullik qilgin faqat dedi. Menga qullik bo'lgin, menga qul bo'lgin, boshqa narsani talab qilmayman senga. Hamma narsani sen uchun qilib qo'ydim. Hatto o'sha oyni ham, quyoshni ham senga bo'ysundirib, seni xizmatingga qoyim qilib qo'ydim dedi. Xizmatingni qiladi. Faqat bitta narsa menga qul bo'lsang bo'ldi dedi Alloh taolada. Hadis sharifda ham xayrukum xayrun nas anfa'uhum linnas degan hadis bor. İnsanların en yakışısı başka insanlara fayda verir uçur ağabeyim deyken hadis var. Şunlardan yandaşı biz umumi manada insan dinlemeye geldiniz. Projektimiz inanın. İnsan. İnsanlara hizmet kılıbçı kampanya deyken manada. İnsanlara. Biz de Ali maksadımız o şey dostumuz Muzaffer Toxtasinov'da bir gayesi var. Vücudayım yok o şey gayesi. Biz mücazlarını razı kılmayımız. Mücazlarını razı kılmayımız deyken gayesi var. O şey neresi bizim vücudayım yok adı. Bizim oliy maqsadimiz shu. Mijozlarni mijoziga xizmat qilish asosiy oliy maqsad. Chunki iste'molchi yaxshi foyda olsa, tabiiyki tadbirkor zo'r foyda oladi shundoq bo'lsa. Iste'molchi mazza qilsa, o'sha qilayotgan, olinayotgan mahsulotini tadbirkor shundoq ham yaxshi foyda ko'raveradi. Iste'molchini o'ylashgan edim endi doim. Demak, asosiy maqsad shu iste'molchini o'ylash kerak. Iste'molchini o'ylash kerak. Tadbirkor shundoq ham foyda oladi shundoq. Iste'molchini o'ylasa bo'ldi. Agar iste'molchini o'ylamasdan tadbirkorni o'ylaydigan bo'lsangiz, unda bunaqa kompaniya uzoqqa bormaydi. Uzoqqa bormaydi. Chunki asosiy xaridori iste'molchida bor unda. Bu kompaniya. Ana unda haligi masalan biror bir buxgalteringiz yaxshi ishlamasa sizni bo'shatishingiz mumkin yoki HR bo'shatadi, yoki menejer bo'shatadi. Biznes egasini ham bitta odam ishdan bo'shata oladi-da. Kim so'raganimizni iste'molchi deyishganda. Sotib olishni to'xtatgandan keyin bankrot bo'ladi. Shunaqa. Shunaqa qilib o'z aytganda iste'molchi yaxshi natija olmasa, o'z-o'zidan ham bankrot bo'ladi. Reklama qilish foydasi yo'q-da. Elurbek aka mana endi normal holatda insonlar hayotida ko'ramiz, ba'zi insonlar aytaylik shu darajada ishga sho'ng'ib ketgan, go'yo bu dunyoda ishdan boshqa hech narsa yo'q deydi. Yoki bo'lmasam boshqacharoq holat bo'lishi mumkin. Savol shu, din bilan dunyoni ba'zini ushlashda qanday bir instrumentlar bor, qanday bir qo'llanmalar bor, foydalansaki odam shu to'g'riroq shu balansda yursa. Xo'p, mana o'sha savolingizga men Shayx Ramazon Bo'tiy rahmatullohi alayhining javoblarini beraman. Yaxshi ko'raman u zotni, juda ham Alloh rahmat qilsin. Muhammad Said Ramazon Bo'tiy bir nimalari bor. Darslari bo'lardi.
o'sha Ibn Atolloh Sakandariy degan zot o'tganlar, Hikamul Atoiya degan kitob bor. Mashhur kitob juda ham, ilm ahlari juda ham yaxshi biladi. Alloh rahmat qilsin hazratimiz ham Hikmatlar, Xislatlar sharhi degan bir kitob chiqardilar, 5 tomlik. Aynan shu kitobni sharhi. Shayx Ramazon Butiy ham o'zlari sharh yozganlar. O'sha yerda haliga bir nimani hikmatni sharhlaydilar o'sha yerda. Sharhlaganda aytadilarki, o'sha dunyo boshqa, olam, din boshqa olam degan odamlarning fikriga noto'g'ri ekanligini isbotlab aytganlarki, mana shogirdlarim bor dedilar. Dunyoni ham mahkam ushlagan, oxiratini ham mahkam ushlagan kishilar bor dedi. Shunday kishilarki, ular ko'chada yurganda u odam ularni bozorchi deyshadi dedi. Mana oldimga kelganda ularni dindor deb ko'rasan dedi. Demoqchimanki, aytadilarki, shunday balans ushlaganlar dedi. Ya'ni aytadilarki, ular dedi, ertalabda dedi, ertalab o'sha bomdoddan keyin bolalari bilan to nimagacha vaqt o'tkazadi dedi. To ishigacha bo'lgan davrda vaqt o'tkazadi. Odatda shu bozorda aytadi, bozor kech ertalab soat 9:10 dan ochiladi dedi. O'sha bozorga boradi ular savdo qiladigan odamlar. Ular dedi, ertalabdan shu to soat 9:10 gacha bolalar bilan ovora bo'ladi. Bola chaqasi bilan ovora bo'ladi. Keyin bozorga ketadi. Bozorga boradi, to quyosh botgungacha, shomgacha bozorini qiladi ular deydi. Bozorini qila, faqat bozori bilan mashg'ul bo'ladi ular deydi. Keyin quyosh botgandan keyin meni oldimga suhbat darsimga keladi deydi. To xutondan keyin, to kechgacha soat 11-12 gacha biz ular bilan suhbat qilamiz, dars qilamiz. Mana o'shular haqiqatda dunyoni ham, oxiratni ham mahkam ushlagan kishilar deydi. Ya'ni bu yerda Shayx Buti aytadilarki, odam o'zini vaqtini taqsimlab olsin deydi. Tizimlab olsin deydi. Hamma narsa ulguradi deydilar. Ishni deb faqat ishga yo'nalish kerak emas. Hali oxirat deb faqat bu yoqqa yopishib ketish kerak emas, balki hammasini me'yorda olib ketish kerak deydi. Misol aslida tirikchilikdan ham oliy maqsad o'zi Allohning roziligi. Chunki Alloh Qur'oni Karimda oila ahlini boqishlikni, nafaqa topishlikni, rizq topishlikni Alloh taolo Qur'onda bayon qilgan. Hatto payg'ambar aleyhissalomning bir hadislari bor. Nimani Abu Waqqas radhiyallohu anhu, Said ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadis. Bir kuni deydi, Hajjatul Vado yilida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam meni oldimga kirdi. Men juda ham qattiq kasal edim, ya'ni o'lim to'shagidagi holat. Juda ham qattiq kasalman. Mani bir qizim bor deydi. Merosxo'rim deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytdimki, ya Rasululloh, mani bir qizim bor. Juda ham molim ko'p, mol dunyoyim ko'p odamman. Shu mol dunyoyimni ba'lim bir qismini qizimga qoldirib, qolganini sadaqa qilib yuborsam, desam Rasululloh yo'q dedilar dedi. Keyin yarimini sadaqa qilay, bo'lmasa desam yo'q dedilar. Shunda Rasululloh hadislarni uzun hadisda bu oxirida aytadilarki, sen dedi, bolangni dedi, faqir holatda qoldirishingdan ko'ra, boy holatda qoldirishing yaxshiroq bo'ladi dedi. Nimaga desa, ertaga sen o'lgandan keyin ular tilanchilik qilib yurmaslik kerak dedi. Demak, boylik to'plashlikdagi fazilat bu aslida. Tushundingizmi? Ya'ni farzandlaringiz o'sha boylik bilan ovora bo'lib qolmasin-da, hali ta'limini qilsin, boshqa ishlarini qilsin, oxirat uchun zaxira bo'lgan ishlarni qilsin-da, bu yoqda siz qoldirib ketgan boylikni sarflasinglar. Kelajak avlod uchun nimadir qoldirib keting degan narsani aytganda, albatta bu ham Allohning roziligi uchun bo'lsagina barakatli bo'ladi. Aytmoqchi bo'lgan narsam, siz vaqtingizni tizimlasangiz, shundoq ham o'zi barakot bo'laveradi. Vaqt tizimlash kerak. O'sha Shayx Buti aytganlaridek, ertalabdan misol o'zi dars qilishlikning o'zini barakali vaqtlari bor. Ulamolar o'rgatib ketgan bu narsani. Ulamolar aytadiki, eng yaxshi kun chorshanba kuni degan. Ya'ni juma kundan tashqari kunlarda albatta chorshanba. Har bir chorshanba kuni boshlangan ish xayrli bo'ladi deydilar ulamolar. Bu hamma kitoblarda keladi bu. Va eng barakotli vaqt bomdod va shomdan keyingi vaqt deydilar. O'sha bomdod va shomdan keyingi qilinadigan vaqtlardagi darslar barakotli bo'ladi deydi. O'sha ikkita vaqtda qilinadigan kitob o'qiysizmi, ibodat qilasizmi, u juda ham barakotli vaqt bo'ladi. Ha, endi qarang-da, Alloh taoloning hakim zotligini sizni kuningizni ibodat bilan mashg'ul qilmayapti-da, tirikchiligingni qulaver deyapti-da. Qarang, barakotli vaqt deb ikkita vaqtni belgilab qo'yapti. Ulamolar belgilab bergan bu narsani. O'shuning uchun kunduzgi vaqtni ishiga sarflasin, ibodatini vaqtida qilsin albatta. Qolgan vaqtlarni oilasiga ajratsin. Nimasiga ajratsin, shunaqa qilib tizimdan olish. Endi to'g'ri, bu tizimga tushish uchun vaqt ozgina vaqt kerak bo'ladi. Oson bo'lmaydi albatta. Lekin tizimga tushib olsa yaxshiroq bo'ladi. Asosiy narsa shu. Demak, vaqtni taqsimlashda o'zi bizda time management deydik-ku, o'zi bor ekan, просто
Ko'pchilik o'zimiz bilmaymiz. Mana hozir mana Z avlod deymiz yoki bir yoshlar deymiz. Mana ajoyib bir savol bordi. Yoshlarning ishsizligini sababini nimada deb o'ylaysiz? O'zi aslida rostdan ham ish yo'qmi shunchalik? Aslida ish yo'qmi desa, aslida ish bor. Faqatgina yoshlarimizda ozgina shoshqaloqlik bor. Har bir insonning tabiatida bor. Har bir insonning tabiatida bor. O'zi bir sohani to'laqonli mutaxassisi bo'lmaydi-da, ben mutaxassisman deb chiqib keladi. Aslida mutaxassislik, mutaxassis degan narsa aslida to'g'rimi deb savol bersangiz, bu yillar davomida to'planadigan narsa-da. Bir inson bir joyda mana biz o'quv markazimizda mutaxassis tayyorlaymiz deb bir video chiqardik. Shu bolalarning og'zidan ketib qopdi shu narsa bizda. U reklamalarni o'chirib tashladik uni hammasini. E'tibor bermay qolmaymiz. Bizda xatolik sodir bo'lib qopdi. Graf dizaynlik kursiga biz e'lon boshladik-da. E'lon boshlaganimizda ozgina xatolik bo'lib qopdi matnda. Bizni bitirib chiqqandan keyin mutaxassis bo'lib chiqasiz deb yozib qo'yibmiz. Ya'ni tilda aytib olgan. Bunga katta-katta aynan o'sha graf dizayn ustozlari e'tiroz bildirdi. Keyin o'sha e'tirozdan keyin ko'rib chiqdik bu narsani. Va o'chirdik butunlay. Hamma videolarni ham o'chirib tashladik. Hamma narsani o'chirib yubordik. Chunki mutaxassis bo'lmaydi bitirgandan keyin. 2 yil, 3 yil, kerak bo'lsa 5 yil mutaxassis bo'lmaydi baribir. Mutaxassis qachon bo'ladi? Yillar mobaynida to'planib, natijalar to'planadi. Mutaxassis degani taxassus deydi aslida. O'sha narsani haqiqiy egasi deganida. U egasi bo'lishingiz uchun mana misol uchun o'qishda olaman, chet el o'qishlarini olaman. Biz endi diniy sohada o'qiganligimiz uchun aytaman. Mutaxassislik bo'lish mutaxassislik darajasiga yetish uchun 11 yil, 12 yil o'qiysiz. Tasavvur qilyapsizmi? 11, 12 yil o'qiysiz. O'shundagina sizga taxassus, ya'ni mutaxassis degan diplom beriladi. Unda ham siz mutaxassis bo'lmaysiz. Ozgina tajriba, 5-6 yil tajriba qilasiz, keyin mutaxassis bo'lsangiz bo'ladi. Qara. Mana o'sha narsa haqiqiy mutaxassis. Yoshlarimizda shoshqaloqlik bor. O'sha shoshqaloqligi ularni o'zlariga pand beryapti. Bir joyda muqim bo'lib o'tirib, ishlab, misol ba'zi bir shogirdlarni ko'rganmiz biz. 6 oy, 1 yillab, 2 yillab tekinga xizmat qilganlar bor. Lekin oxirida zo'r natijalar bilan chiqib kelgan bolalar bor-da. Hali ustoz shogird degan an'ana bor-da bizda, xohlaysizmi? Ustoz shogird an'anasi bizda juda ham rivojlangan. Oldinlari biz siz oldinlari olimlar nima uchun ko'p chiqqan? Nimaga hozir o'sha olimlarni chiqib yetishib chiqara olmayapmiz? Nimaga oldin zo'r zo'r olimlar chiqqan, hozir chiqmayapmiz? Ustoz shogird an'anasi bizda bek parchalangan hozir. Ustozga nisbatan ustoz uni natijasini aytib beradigan kishida ustoz u shogirdni nimaga qobiliyati bor. Misol Imom Buxoriy rahmatullohi alayh fiqh darslariga borganlarida fiqh darslariga ustozlari san fiqhdan emas, hadisdan nima bo'lishing kerak deb hadis darsiga jo'natadilar kishini. Ustoz biladi-da bolani qobiliyati nimaga kerakligini. Bolalar bo'lsa, yoshlarimiz bo'lsa, men shu sohani egallashim kerak deb vaholanki ustoz uni bu sohani haqiqiy egasi bo'la olmaydimi? Qisman bo'lsa ham aytib bera olmaydi-da, chunki uni kirish shijoati masalasi bor-da. Misol uchun mana najot ta'limi misol qilamiz-da. Najot ta'limida bir narsa bor, o'sha birinchi ochiq dars o'zidayoq bolalar tayin bo'ladi. Kim qayerga surib ketishi. Bittasi grafik dizayn, bittasi u yoqqa, bittasi bu yoqqa, bittasi bu yoqqa. Ma'lum bo'ladi kimlar qayerga munosibligini-da. Aslida tizimlar joriy qilish kerak o'z aslida. Yoshlarimizning ishsizligini asl sababi men to'laqonlik ta'limda olmasligi va tajribasizligi asosiy narsa. Chunki sizga tajribali, tajribasiz ishchi qachon kerak bo'ladi? Sizga ozgina tajriba orttirish uchun kerak bo'ladi. Lekin u ishchi birdaniga men tajribali bo'ldim deyishga harakat qiladi-da. Holanki u tajriba orttirmasa hech qayerga qabul qilinmaydi. Keyin har bitta odam o'zining tabiati bo'ladi. O'sha tabiatidan kelib chiqib aytamanki, siz xohlaysizmi yo'qmi, tabiatingizni o'sha kompaniyaga muvofiqlashtirishga majbursiz. Agar siz tabiatingizni kompaniyaga muvofiqlashtirmasangiz, hech qachon o'rta ishlolmaysiz. Agar u kompaniya yomon xulqli kompaniya bo'lsa, keting u yerdan, kerak emas. Lekin u kompaniya yaxshi xulqli kompaniya bo'lsa, lekin tizimi sal qattiqroq bo'lsa, siz o'sha tizimga moslashishga harakat qiling, sizda baraka bo'ladi. Inshaalloh. Shuna. O'sha narsaga moslashish kerak endi. Demak, o'sha insonning o'zida o'sha aytaq moslashsa, yaxshi kompaniya bo'lsa, shunaqa. Moslashuvchanlik bo'lsa, inson
yaxshi ishlab keta olmaydi. Juda o'ylayman. Juda kuchli case bo'ldi hozir. Masalan, yoshlar keladi, o'zini xarakter, o'zini dunyosi, o'zini orzu-havasi bor-da ularni. Endi kompaniyaning o'zining talablari bor. Shunaqa. Ba'zida aytaylik, standartlar standartlarga tushmay qoladi. Shunaqa paytda tez tashlab ketish emas, yaxshilab o'ylab ko'rish kerak ekan-da. Shunaqa, shunaqa. O'sish uchun ozgina tez qaror qabul qilish kerak emas-da. Tez qaror qabul qilgan odamni oxiri boy bo'ladi. Hech qachon tez qaror qabul qilish kerak emas. Endi bu o'rni mas'ul, lekin aytib qo'yamiz-da, taloq masalasi ham juda nozik masala-da. Yoshlarimiz uylanib oladi va har bir gapida taloq so'zini ko'p ishlatadi. Bu aslida tez qaror hisoblanadi. Taloq nozik masala, juda nozik masala. Taloqqa ehtiyot bo'lish kerak. O'sha yoshlarimizni moslashuvchanlik nimasi yo'qda, ya'ni sabri yo'q, boshqasi yo'q. Ozgina urush janjali ham darrov og'ziga taloq lafzini olib oladi-da. O'shanaqa yoshlarga o'xshataman mana. Ya'ni tez ish alishtiradigan yoshlarni shunaqa yoshlarga o'xshataman. Aslida siz bitta ishxonadan ketdingiz. Mayli ishxona yomondir. İkinci xonaya keldiz, undan ketdiz. Mayli u ham to'g'ri kelmagan. Uchinchi xonaya keldiz. Uni ham yomon deya olmaysiz-da. Demak, ayb sizda bo'ladi-da. Ayb sizda bo'ladi-da. U hech qachon 3-4 ta kompaniya birdaniga yomon bo'lib qolmaydi. Qaysi bittasi mayli, ana boring, ikkitasi yomondir, lekin uchinchisi, to'rtinchisi yomon bo'lmaydi-da. Shunday. Mana shunaqa yoshlarni oxiri bora-bora ishsizlik qamrab oladi-da. Keyin nima? Yana kimgadir qo'lida ishlash, ya'ni sal qo'poroq aytaman. Kimgadir xizmatkor bo'lib yurishga to'g'ri kelib qoladi-da. Albatta rizq Allohniki. Qayerda ishlasa ham halol ishlasin, Alloh barakot bersin. Lekin odam bunaqa tempda davom bo'ladigan bo'lsa, oxiri yaxshilikka olib kelmaydi uni. Tushkunlikka olib kelib qo'yadi oxiri inson. Sabr, sabr qilish kerak. Sabr qilib, qamini sabr bilan bo'ladi. Yusuf alayhisalom bitta tuhmat orqasidan 20 yil qamoqda o'tirdilar. Lekin o'sha 20 yil o'tirishligi oxiri oqlanishga sabab bo'ldi. Nima dedi? Yusuf alayhisalom duo qildi Alloh taolaga: "Ya Robbi, bu qamoqda o'tirishim men uchun xayrli bo'lsa, shu qamoqda o'tirganim yaxshiman" dedi. Va o'sha qamoqda o'tirish u zot uchun xayrli bo'ldi. Mashalloh. Qamoqdan to'g'ri xazinabonga aylandilar. Misol xazinaboniga aylandilar. Ya'ni Alloh taolo u zotni tuhmatdan oqlab ham xazinabon qilib qo'ydi. Ya'ni aytmoqchimizki, sabr qilgan odamda inshaalloh xayriyat nimadaligini bilmaymiz biz. Alloh taolo xohlagan narsada xayriyat. Yaxshilik Alloh xohlagan narsada bo'ladi inshaalloh. Mashalloh, baraka toping. Mazza qilamiz. O'ylaymanki, intervyumiz ajoyib tarzda davom etyapti. Albatta, savollarni kommentariya yozishni unutmang. İnşallah o yüzden savollar bo'lganda bir yubor turamiz sizga. Shu bilan birga aytib boyagi o'sha yoshlar mavzusini juda ham o'rinli ko'tardingiz. Mana savol bo'lgan hamma ishlarimni joyiga qo'yib uylanganim yaxshimi? Yo'q, uylanib keyin boshqa ishlarni qilganim yaxshi. Xo'p, uylanishlik boshqa ishlaringizga to'siq bo'lmasligi kerak. Bu sizni reja qilishligingiz, ya'ni mana bu yili uylanaman deb reja qilishligingiz, bu sizni o'zingizni boshqara ololmayman degan gapga to'g'ri kelib qoladi-da. Uylanishlik odatda imkoni bor odam harakat changroq, harakati bo'lsa, albatta iqtisodiy jihatdan xudo xolisa rizq Allohdan, lekin iqtisodiy holatda qanaqadir bir tizimga qo'yib olgan bo'lsa, u odam kechiktirish kerak emas, uylanish kerak, tezroq uylanish kerak. Chunki uylanishdan oliy maqsad ummatga go'zal tarbiyali farzandlarni qoldirish. Oliy maqsad shu bo'lishi kerak. Qanchadir vaqtdan keyin uylanaman degan odam uylana olmaydi. Bu noto'g'ri fikr deb bilaman. Imkoniyatingiz bo'ldimi? Uylaning. Uylanish uchun katta miqdor talab qilinmaydi. Uylanish uchun katta pul talab qilinmaydi. Endi sizda bitta zo'r yutug'ingiz bor. Aslida Alloh taolo ustoz Abdumanon domla aytadilar-da, eng zo'r marketolog kim desa Alloh deydilar-da. Mashallah. Eng zo'r marketolog Alloh deydi. Nima desa, Alloh shunday qiziqtiradiki, shunday qiziqtiradiki, shu darajada ichingizdan xohlayverasiz-da. Alloh Qur'onda aytadi-da, agar faqir bo'lsanglar, uylaninglar, boy qilaman deydi Alloh taolo. Demak, uylanishlikni ortida Alloh taolo va'da beryapti, boy qilaman deyaptimi? Siz boy bo'lasiz inshaalloh. Uylansangiz boy bo'lasiz. Ya'ni bu yerda uylansamgina boy bo'lar ekanman emas, Alloh rozi bo'ladi mendan bu ishimdan. Va Alloh taoloning va'dasi bor. Men harakat qilay, Alloh o'zi boy berib, boy qilib beradi degan maqsadda qilsangiz, inshaalloh yaxshi bo'ladi. To'xtash kerak emas. Uylanishlik sizni ishlaringizga to'sqinlik bo'lish kerak emas. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, uylanishlikning ortidan dinining yarmi kamol bo'libdi deganlar. Qolgan yarmi endi seni o'zingni harakatingda bo'ladi deganda.
Demek dinin yarım kamul bo'ladi bu narsada. U siz to'xtab tur deb turursiz, oxiri yoshingiz 30 ga ham chiqib ketib qoladi. Bo'lmaydi. Uylanishni rejaga qo'yish kerak, lekin rejani sal ertaroq qo'yish kerak uylanish rejasini. Biz tezroq uylanishga targ'ib qilamiz. Ana. Demak, savol egasi o'ylaymanki tushunarli bo'ldi deb o'ylayman va ajoyib bir javob bo'ldi. Mana savol navbatdagi savolimiz. O'zi ikkita savolimiz qoldi, ruxsat bersangiz. U farzand tarbiyasida degan savolda o'zimda ham kichkina yana farzandim bor, endi bir 8 oylik bo'ldi. O'sha farzand tarbiyasida e'tibor berish kerak bo'lgan omillar haqida. Biz bir yili video chiqargandik YouTube'ga. Farzandga Allohni tanitishning oson yo'li degan bir video chiqarganmiz. Juda katta natija bergan bu narsa bizga. Chunki bu narsani biz hayotda sinab ko'rdik o'zimiz. Albatta bu natijani biz ham manbalardan olganmiz. Olamga mashhur bo'lgan bir zot borlar. Shayx Ali Tantoviy rahmatullohi alayh. U zot asli suriyalik bo'lganlar. Shayx Muhammad Said Ramazon Buti ham suriyalik bo'lganlar. O'sha farzand tarbiyasi borasida bitta ajoyib uslubni o'rgatadi u kishi. Har bir ishingda farzandingga Allohni tanitishni o'rgat, harakat qilgin deydi. Qanaqa desa, aytadilarki, oddiy misol qilib aytadilar. Bu yosh bolani yoshligidan Allohni tanitishlikdagi uslub hisoblanadi. Boling deydi, tirik chiqib sal bir narsa olib kelib ber menga deydigan davri bo'ladi deydi. Pichi-pichi qilib gapirsa ham hatto ana tili tushun bo'lib gapirsa, o'sha paytda sen boling misol olaylik, banan yeyman deydi. Yo'q, falon unchoq olib kelib bering deyman deydi. O'sha vaqtda sen deydi, farzandingni bozordan narsa olib kelganda, olib kelgan vaqtingda haligi farzandingga berayotgan vaqtingda bolam, buni menga Alloh berdi. Siz Allohdan so'ragan ekansiz, deb bergin deydi. U tushunmaydi nima deyotganingni deydilar. Nima deyotganini tushunmaydi. Alloh kim, u bilmaydi. Rahmat deb ketibdi. Sen avvalambor deydi, o'sha farzandingni deydi, narsa so'rashlikni ham o'rgatgin deydi. Qiblaga qaratib, qo'lini duoga ochib, duo qildirgin. Tilingda aytib turgin, Allohim menga mana bunaqa narsa bergin deb duo qildirgin deydi. Va kechasi olib kelganingda Alloh berdi deb aytgin deydi. Har bir gapingni Allohni sindirib qo'yib qo'ygan. Vaqt o'tadiki, boling sendan so'raydi. Dada, o'zi Alloh kim? Shuncha narsasi ko'pmi u zotda? Deb so'raydi sendan sekin deydi. Keyin sen uni tilida Alloh kimligini tushuntirishni boshlaysan deydi. Hatto aytadiki, sen o'g'ling farzanding bilan o'ynaganingda, kulganingda, boshqa qilganingda bu haligi tili chiqqan farzandga nisbatan aytilyapti, sal bo'lsa ham. O'ylaganda haligi kurashlar bo'ladi, boshqa qilar, shuni yutqizib bergin deydi. Yutqizgan vaqtingda o'sha haligi dada siz yuta olmayapman, qana yutsam bo'ladi desa, Alloh menga shu quvvat bergin desang, mana yutib qo'yasan deydi. Shunaqa narsalarni o'rgatadi. Va bu narsani qilib-qilib borib-borib sekin-sekin bolada xayolida, tushunchasida Alloh kim ekan degan bir tushuncha paydo bo'ladi. Va u zot haqida qidirishni boshlaydi deydi. U onasidan so'raydi, otasidan so'raydi. Sekin-sekin so'rab, Allohning kimligini bilib oladi ekan deydi. Va bu narsa juda katta natija berdi mana o'zimning qizlarimda deydilar. Biz ham shuni hayotda qilib ko'rdik. Alhamdulillah, juda katta natija oldik. Zo'r haqiqatda bizni tavsiya bergan odamlarimiz ham buni juda ko'p hayotda qo'llab ko'rishdi. Va bu yaxshi tarbiya berdi. Endi bolani shu siz 9-10 yoshgacha shunaqa tarbiya qilib olsangiz, bolangizni undan buyog'iga inshaalloh tarbiyangiz osonlashadi, ya'ni tarbiya berishingiz. Siz avvalgi bosqich farzandga Xudoni tanitib qo'ydingiz asosiysiz. Va farzand tarbiyasi shu narsaga e'tibor berishni so'rardim ota-onalardan. Asosiy narsa shu. Shu ya'ni tavsiya qilib ketardim. O'sha biz video chiqarganmiz. Farzandga Allohni tanitishning oson yo'li degan video chiqargan YouTube'da. Shu videoni qidirsalar ham chiqib keladi. Juda ham ajoyib uslubda o'rgatgan, o'rgatilgan o'sha yerda. Demak, YouTube'ga nimani qidirishni yaxshi bilasiz, albatta. Demak, farzandga Allohni tanitishning oson yo'li. Oson yo'li deb yozamiz. Xudo xolisa chiqib keladi, ko'ramiz. Albatta foydali bo'lsa, biz xursand bo'lamiz. Va albatta ushbu videomiz sizga manfaatli bo'layotgan bo'lsa, YouTube algoritmiga mos holatda like bosib, izohlarda belgilasangiz, bizni ushbu videomiz yanada ko'proq odamlarga manfaat yetishiga sababchi bo'lasiz. Elorbek aka, mana hozir ajoyib bir suhbat bo'ldi. Xolis, biz o'sha boshida marketing haqida, biznes haqida, shu bir nimalar bir
bo'lganda endi hozir bu yerda qalb bilan ham ishlandi-da. Ancha bir musulmon biznesmen bilan gaplashganligimni his qildim-da. Ba'zi bir insonlar bilan gaplashganda o'zlarini uslubi bor-da hammani. Va bu suhbatga rozi bo'lasiz. Vaqt ajratganingiz uchun kattadan-katta rahmat. Bundan buyog'iga ham o'sha loyihalaringizdan faqat va faqat zafarlar tilaymiz. Bizni kuzatayotgan kuzatuvchilarimizga iliq fikrlaringiz. Avvalambor bu loyihalarni Alloh davom etsin. Kuzatuvchilardan doimiy hozir algoritm bo'yicha biz ham buni taklifini aytamiz. Albatta boshqa bir kishilar yetib borishi va boshqa bir kishilar ham manfaat olish uchun o'sha izohlarni, o'zingizning fikrlaringizni qoldiring. Albatta o'ziga yarasha savollaringiz bo'lsa, xodimlarga savol bersangiz, albatta inshaalloh javob berishadi. Biz loyihani qo'llab-quvvatlaymiz. Bunaqa loyihalar ko'paysin. Yoshlarimiz fikr almashsin, fikri rivojlansin va toki bizning oliy maqsadimiz, ya'ni eski holatimiz, eski musulmonlarni rivojlanishi oldingidek rivojlanishimiz davomiy bo'lishini biz xohlaymiz va bu loyihalarni ko'payishini biz doim orzu qilamiz. Bizning eng oliy maqsadimiz shu va sizlarga ham shuni tilab qolamiz. Alloh taolo davomiy qilsin, bar davom qilsin, to'xtab qolmasin albatta bu narsa. Kuch-quvvat bersin sizlarga Alloh taolo. Amin.